Muncha kech kelyapsiz bugun. Xotinimni qabriga borib, ozgina Qur'on tilovat qilib keldim-da. Ana shu xotiningiz o'lsa ham hech unutmaysiz ekan endi. Siz ovqatingizga qarang. Qizim, onangiz bilan chiqishib oldingizmi? Sizni xafa qilishmayaptimi? Ha, yaxshi ekanlar. Birinchi onam yolg'onchi edilar, bu onam bo'lsa rost gapirarkanlar. Iye, nimaga unaqa deyapsiz? Chunki birinchi onam aytardilarki, qizim, agar sho'xlik qilsang, sanga ovqat bermasdan qamab qo'yaman dirdilar. Lekin sho'xlik qilsam, erkalatib, o'pib, baribir ham ovqat berardilar. Bu onam rost gapirarkanlar. Qizim, sho'xlik qilmagin, agar sho'xlik qilsang, ovqat bermayman dedilar. Bu gapni esdan chiqarib sho'xlik qilib qo'ygandim. 3 kundan masi ovqat yeganim yo'q. Dadajon, manga yolg'onchi onam olib kelib bering, ularni rosa sog'indim. Yosh boladay erkalab aytdim. Orangizda onam bo'lsaydi.